Futbolga qiziqmayman, lekin tushunganim, futbol 87-daqiqadan keyin qiziydi, boshqacha qiziydi. Yugurmagan oyoqlar yugurib ketadimi, trenerda ishlamagan kallasi ishlab ketadimi, kimlardir almashib taktika qilib qoladi. Nimaga? Chunki oxir yaqin, hisob yaqin. Odam ham shunaqa, agar oxiri yaqin bo'ladigan bo'lsa, hisobi yaqin bo'ladigan bo'lsa, tipirchilab qoladi, agressiv harakat qiladi, butun hamma salohiyatni ishga solib, 100% foydalanadi kuchidan. O'shaning uchun inson qachon unda провал bo'ladi, omadsizlik bo'ladi? Oxirini juda uzoq deb o'ylaganda, hisobi hali keladi deb o'ylaganda. Agar 90 daqiqa emas, cheksizlik bo'lganda futbol, tasavvur qiling, 10-0 biz yutqazyapmiz, 10 turgan, ha, uramiz deb xotirjam yuraverasiz. 20-0, ha, uramiz, cheksiz vaqt. 30-0, yuraveramiz. Ya'ni bizda ayni hayotimizda mana shu xotirjamlik bor, xuddi butun umr yashaydigan.